Joriy yilning 10-avgust kuni poytaxtimizning Yunusobod tumani Sobirobod mahallasida davlatimiz rahbari bilan mana shu hududda yashovchi mahalla ahli va faollar bilan uchrashuv bo'lib o'tgan edi. Davlatimiz rahbari bunyodkorlik ishlari bilan tanishish asnosida qanday masalalarga e'tibor qaratdilar? Diqqat markazidagi asosiy masalalar nimalardan iborat edi? Uchrashuvda Toshkent shahri tuman hokimi o'rinbosarlarining 2022 yil yakuniga qadar amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlari bo'yicha tegishli amaliy choralar ko'rish topshirig'i berilgan edi. Mazkur topshiriqning ijrosi bo'yicha shaharning 12 tumanlarida sektorlar rahbarlari, shahar va tuman hokimining barcha o'rinbosarlari shahardagi 579 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida faoliyat yuritayotgan hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari va xotin-qizlar faollarining mahalla, tuman, shahar vertikal ijro va nazorat tizimi shakllantirildi. Xo'sh, bu qanday tizim va uning afzalliklari nimada namoyon bo'ladi? Davlatimiz rahbarining Toshkent shahar Yunusobod tumani Sobirobod mahallasiga qilgan tashriflari davomida topshiriq berilgan edi. Mana shu Toshkent shahrining barcha mahallalarida yil yakunigacha qolayotgan ishlarni, rejalarni bajarilishini yana qaytadan ko'rib chiqib, 3 ta bo'g'in mas'ullarini iş rejalarini qaytadan demek amalga oshirish bo'yicha. Mana bu chizmada ko'rinib turibdi sxemamizda. Bu yerda Toshkent shahar hokimligi shahardagi 12 ta tuman va tumanlar tasarrufidagi 579 ta mahalla fuqarolari yig'ini hamda mana shu mahalla fuqarolari yig'inidagi xonadon va oilalar hammasi demak bu yerda ko'rsatilgan. Mana shu berilgan topshiriqning natijasida har bitta shaharning hokimining o'rinbosarining rejalari qaytadan yana tahlil qilinib, tanqidiy ko'rib chiqildi. Va buning natijasida bularning barchasi yil yakuniga qadar amalga oshiriladigan o'z tadbirlar rejasini mana ko'rib turibsizlar, bu yerda barcha shahar hokimining o'rinbosarlari qaytadan tasdiqlandi. Shahar bo'yicha 42 ta yo'nalish va 122 ta vazifa belgilab berildi. O'z navbatida barcha tumanlarning hokim o'rinbosarlari o'zlarini sohalari bo'yicha, o'z yo'nalishlari bo'yicha shu tadbirlar rejasini ular ham ishlab chiqdi hamda bu hokim o'rinbosarlarining rejalari tegishli tuman hokimlari hamda tegishli shahar hokimining o'rinbosarlari tomonidan tasdiqlandi. Mana hozir mana shu yo'nalishlardan bittasini oladigan bo'lsak, tuman hokimining birinchi o'rinbosarini qiladigan ish rejalarida shu hududdagi barcha mahallalar bo'yicha amalga oshiriladigan ishlarni demak mana shakllantirilgan. Avvallari bu qilinmaganmidi, rejasiz ishlaganmidi degan savol tug'ilishi mumkin. Yo'q, rejasi bor edi, lekin mana bu shaklda, ya'ni o'sha qilingan ishlarni pastda quyi bo'g'inda tasdiqlanishi va buni yuqori bo'g'ingacha olib chiqilishi bu hisobotlarning to'g'riligi, ya'ni bu hisobotlardagi ko'rsatkichlarni to'g'riligini mana bugun tasdiqlovchi bir yangi tizim tashkil etildi. Shu o'rinda aytish lozimki, shahar va tuman hokimi o'rinbosarlarining tadbirlar rejasidagi vazifalarining o'z vaqtida va sifatli bajarilishi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan nazorat qilib borilmoqda. O'rganish jarayonida ularning biriktirilgan sohasi bo'yicha aniq ish rejasining mavjudligi va uning bajarilishi samara berayotganligi aniqlandi. Bizning oldimizga juda katta mas'uliyatlar qo'yildi. Avvalambor reja qilib oldik. Ertalab vaqtli biz chiqamizda mana shu faollar bilan birgalikda mahallani aylanib chiqamiz. Aylangan paytimizda hamma kamchiligi yo'q, yaxshi tomonlarni xonaga kelib belgilab, shu ustida ishlab boramiz. Zero reja bilan ish tutmoq vaqtni tejabgina qolmay, eng asosiysi foydalilik koeffitsentini ham oshiradi. Rejani pravat maqsadi bu ish unumdorligi, ish o'z vaqtida bajarilishi va uni eng oxirida shu natijadorligi. Fikrimizni Yunusobod tumanining Sobirobod mahallasi misolida davom ettiramiz. Bu yerda aholi va tadbirkorlik subyektlari murojaatlari o'rganilib, o'z vaqtida ko'rilgan choralar, eng asosiysi mukammal yaratilgan tizim natijasi ham tezgina ko'zga tashlandi. Mahalla obodonlashtirildi, bunyodkorlik ishlarining chekki chegarasi yo'q. Atiga bir yil avval qarovsiz yotgan yerlar endi foydali makonga aylandi. Bu joylar ozgina vaqt, ya'ni bir yil oldin qarovsiz qolgan, e'tiborsiz qolgan joylar edi. Ayniqsa mana shu orqamda
turgan yo'ligimiz bor. Shu yo'ligimiz bizda ancha yildan beri asfalt yo'q edi, yomon holatga kelganda trubalarimiz almashmagan, quvurlarimiz, quruvchilarimiz kelishdi, hokimiyat, tuman hokimimiz, shahar hokimiyatimizdan, prokuraturadan kelib ko'rib ketishdi-da, bizga shunaqa qurilishlar, shunaqa mana o'yingohlar, zamonaviy o'yingohlar bolajonlarimiz uchun qilib berishdi. Undan tashqari mini futbol maydoni bolalarimiz mutlaqo tekin, mutlaqo beg'araz. Suniy ichimlar bilan yotqizib berishdi. Bolajonlarimizga mana onalarimizga ham bolalarimizga ham qulay bo'lsin deb yo'laklar qilib berishdi va yugurish yo'laklari. Undan tashqari xabaringiz bo'lsa, yangi yo'llarimizga tushgandan keyin workout o'yingohlarini ham qilib berishdi. Bu 4 ta mahallani boylab turadigan yo'lakchamiz. 4 ta mahalladan kelib, mana shu kechga tomon 4000 5000 aholi aylanib, mana shu yerda hordiq chiqarib, sport bilan shug'ullanib, bemalol o'zini dam olish mana shu maskaniga aylangan. 1200 ta manzarali daraxt ekilgan. Sobirobod mahalla fuqarolar yig'ini aholi soni 9419 nafar. Mahallada aholi bandligini ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha 7 ta yo'nalishda ishlar amalga oshirildi. Ushbu tizimda bandligi ta'minlanganlar 247 nafarni tashkil etadi. Vakant ish o'rinlariga va mahalladagi tadbirkorlik subyektlariga 11 nafar fuqaro ega bo'ldi. Tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun 11 nafar yoshga jami 223 million so'm kredit olishda ko'maklashilgan. 71 nafar mahalla a'zosi o'zini o'zi band qilgan. Bir so'z bilan barcha sa'y-harakatlar eng avvalo xalqni rozi qilishga qaratilmoqda. Har kuni ertalab o'zimizga reja tuzib olganmiz. Ertalab mana 8-8 yarimda kelib, mana shu ishlarni raisimiz boshchiligida mahallani o'rganib chiqamiz. Kredit berganimiz, kredit ajratamiz imtiyozli ravishda va uni men keyingi oyda nima bo'ldi? To'lov qobiliyati bormi? Ishi joyiga tushdimi? Men o'zim buni shaxsan o'zim borib tekshiraman. Buni orqasida xalqimiz turibdi. Yaratilgan ishchi o'rinlari bor. Buni orqasida mana fuqaroyim bor deb o'zim ularni holidan xabar olib. Yaratilgan tizim natijasida har bir soha bo'yicha vertikal boshqarishda qulayliklar shakllandi va quyi tizim mahalla, xonadon hamda fuqaro va tadbirkorlarning muammolari bilan yaqindan tanishish va uning ijrosini nazorat qilish imkoniyati yaratildi. Hokim yordamchisiga avvalambor o'zimni tadbirkorlik muammoim bilan keluvdim. O'shanda muammoni ko'rib chiqib turib, menga mana shu o'zimizning hududimizda ishga muhtoj bo'lgan nogiron, lekin boshqa tarafdan hamma parametrlar to'g'ri keladigan ishchini topib tavsiya etdilar. Hozir o'sha ishchini qabul qildik. O'rgatish jarayoni ketyapti. Yosh yigit, mening fikrimcha bir odamni ishchi kuni bor, 24 soat qabul qilsa ham hammani qabul qila olmaydi. Lekin hokim yordamchisi mahallani o'zida qabul qilganda juda katta auditoriyani qamrab oladi. Shu hisobiga ayrim muammolar hattoki mana shu mahalla idorasini xonasini o'zida hal bo'ladi. Deylik, kredit nuqtai nazaridan onlayn ravishda arizasini beradi, uni o'rganamiz, joyini ko'ramiz. Agar joyi qoniqarli bo'lib, ularga o'sha sharoit yaratib berish o'rinli bo'ladigan bo'lsa, albatta ularga o'zimiz yelkadosh bo'lib ularga yordam beramiz. Bu bir dona masala. Endi keyingi masalamiz, misol uchun, bizga juda ham ko'p murojaatlar tushadi. Shaxsan ishchi, ya'ni ishsizlar ro'yxati bor. O'sha ishsizlar ro'yxati bilan ishlaymiz. Ya'ni nafaqat Yunusobod tumanida, balki Toshkent shahri bo'ylab biz bo'sh vakant ishlarni ro'yxati bor qo'limizda. Aholi bandligiga ko'maklashish markazi orqali biz doimiy ishlab turamiz. Kunda kun ora mana shu oy yakuni bo'yicha, bo'lmasa hafta yakuni bo'yicha bo'sh vakant ishlarni ular bilan o'rtoqlashamiz. Ushbu tizim yaxshi natija bergani uchun Toshkent, Surxondaryo viloyatlarida ham tashkil etildi. Bu amaliyot 2023 yilning 1 yanvaridan respublikaning barcha hududlarida tatbiq etilishi rejalashtirilgan. Tizimning ishlashi tabiiyki raqamlashtirish orqali amalga oshiriladi.